Otam davlatim, onam jannatim. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Assalomu alaykum. Suhbat dadam soyasida dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yoshlarim hech bo'lmadim. Dadam soyasida dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yoshlarim hech bo'lmadim. Dadam soyasida, dadam soyasida, dadam soyasida yuribman davron surib. Dadam soyasida, dadam soyasida, dadam soyasida yuribman davron surib. Dadam soyasida. Tirikligi davlatim, osh pishirar savlatim, onam mening jannatim. Dadam soyasida. Tirikligi davlatim, osh pishirar savlatim, onam mening jannatim. Dadam soyasida, dadam soyasida. Ani videosi. Dadam Rossiyadan mana soyasida. Aziza beryapman ataganini akangga. Yuribman. Mana solib qo'ydim cho'ntagiga. Dadam soyasida. Tabriklaymiz, qo'llar. Biz haligi Nodir akalarni ne anaqa Ilhom akani jiyanimi, qudangiz? Tanidim, tanidim. Siz Rossiyadagilarni nomidan, Rahmat, rahmat. farzandlaringiz nomidan, qolaversa o'zim nomimdan ham tabriklayman. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'linglar, shu bitta duo qilib qo'ysanglar, bitta duo. Ona duo qilib, onaxon, hojona. Bo'lsin Allohim. Yaxshilik kunlar bo'lsin. Tun balo, kun balo, balo qazolardan saqlasin Allohim. Ko'p qatorida mahalla ko'p, bola chaqa ko'p qatorida Bohodiram. Tanijani saq bo'lsin, umriga, rizqiga baraka bersin. Bolalarini orzusini ko'rsin. Xudoyim topganlarga baraka bersin, to'ylarni qilsin. Hodilarga borish nasib qilsin ko'p qatorida. Nodirbek bilan Ra'noyam tan joni sog' bo'lsin. Mana shunaqalar buyurtirganligi uchun rahmat, bolalarim, senlarga. Otangni shunchalik hurmat qilishdan senlarni Alloh hurmat qilsin, iloyim. Tan jonlaring sog' bo'lsin, bolam. Rahmat. Farzandlar desin, go'zal, chiroyli Ilohim, farzandlar bersin. Xudoyim shu kunlarga yetkazganiga shukur Allohim. Xudo hojilarga borish nasib qilsin hammaga ko'p qatorida. Ilohim, Alloh. Bu dunyoda topganim nima? Sizni aytgan so'zingizdan dada. Quvvat olib yashayman faqat. Sizni shirin so'zingizdan dada. Rahmat. Kamingizni bildirmagansiz. Duo qiling, bolalar. G'amingizni bildirmagansiz. Xudoyim uylarni tushirib, to'ylarni qilib, nevara to'ylarni qilib, Xudoyim omadini bersin, ish qilib, insof bersin. Bolalarga borish nasib qilsin ilohim. Qardoshlar, o'zingizdagi kamingizni bildirmagansiz. Tog'dan tushmas qor bo'ling dada. Baxtim uchun bor bo'ling dada. Baxtim uchun sog' bo'ling dadam. Ey, mening uchun bor bo'ling dada. Tog'dan tushmas qor bo'ling dada. Baxtim uchun bor bo'ling dada. G'ururimsiz or bo'ling dadam. Ey, mening uchun bor bo'ling dada. Do'stim, ulgur ko'zingni ochgin. To'yib quchgin, bag'ringga bosgin. Senga aytolmaydi qalbida. Senga mehri daryodek jo'shqin. Omadimga yor bo'ling dada. Baxtim uchun bor bo'ling dada. G'ururimsiz or bo'ling dada. Ey, mening uchun bor bo'ling dada. Odam pishmas qor bo'ling dada. Baxtim uchun sog' bo'ling dada. G'ururimsiz or bo'ling dadam, ey, mening uchun bor bo'ling. Sog' bo'linglar. Bolalarni olib kelib qo'y. Baraka bersin, ishqilib. Hozir qo'shiq aytib beraman endi. Olib kelib qo'y sen. Sizga atab qo'shiq aytar ekan. Rahmat, aytog'i bor. Rahmat. Taqdir menga yog'dirganda balolar, oyog'imdan chalganida xatolar, yiqilmadim, egilmadim, sinmadim. Onajonimga qilib turgan duolar. Yiqilmadim, egilmadim, sinmadim. Onajonim bor qilib turgan duolar. Mehr to'la kafti boshimni silar, bolam deya ko'zi qoshimni silar. Mehr to'la kafti boshimni silar, bolam deya ko'zi qoshimni silar. Shomu sahar baxtu kamoling tilar. Onam borku qilib turgan duolar. Shomu sahar baxtu kamoling. Sening mehring ular ko'ngil to'rida saqlagaylar kim? Ulardan boshqa birovdan bu koshonang topilmaydi. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Xayol qilsang kutib ostonani, teshgay ular ko'zing. Ular ketganda bu yangliq zor ostonang topilmaydi. Unutma avvalo ota onang holini so'rmoqning, juda bo'lgach o'zing yoqlashga bahonang topilmaydi.